Sunsiya, bolaga shafqatsiz munosabatda bo'ldinglar. Kompaniyada mudhish hodisa yuz berishiga sal qoldi. Kompaniyada sizlarga o'rin yo'q. Siz ikkalangizni ham haqqingizni olib qoling. Axir oilalarimiz ko'p yillardan beri do'st-ku. Chindan ham meni haydamoqchimisan? Lu korporatsiyasi niyati g'arazli insonlarni ushlab turmaydi. Oyijon, qo'lim qattiq og'riyapti. Seni shifoxonaga olib boraman, o'g'lim. Linmo, mashinani chaqir. Xo'p. Oradan 2 kun o'tdi, nimaga haligacha xabar yo'q a? Janob rais, xavotirlanmang. Yana ozgina kuting. Bobojon, iltimos yeb ko'ring. Yemayman bolaginam, o'zing yegin. Hammani nevarasi bor, faqat menda yo'q. To'ng'ich nevaram qayerdasan a? Axir yosh xo'jayinni bir marta ko'rgansiz-u. Hatto yana ko'rsangiz ham tanishingizga kafolat yo'q. Taniy olmaydi deb kim aytdi? U nevaram, hatto u cho'chqaday eshib ketsa ham baribir taniyman. Doktor! Doktor! Tezroq bolamni qutqaring, iltimos! Tezroq bolamni qutqaring! Bolaga nima qildi?